Hadicha Brand Optim do'konida yana nima yangiliklar bor ekan deb kutayotgan optimchilar, donachilar, videoni oxirigacha ko'ringlar. Sizlar uchun batal razmerda, qizlarjonlar, eshityapsizlarmi? Batal razmerda, narxlari esa atiga 189 mingdan yana yangi kolleksiyada эксклюзивный bo'lgan modellarimiz keldi. Bu modellarimiz umuman yosh joy tanlamaydi. Sifatga gap so'z bo'lishi mumkin emas. Matosini aytmaysizlarmi? Matosi итальянский штапель, qizlarjonlar, eninglarda asal turadi, fasonini ko'rsanglar bo'ladi. Shunaqa kengina ikkita yonida рабочий карман lari bor. Yenglarida, etaklarida украшения lari bor. Sifatga gap so'z bo'lishi mumkin emas. Yuvsanglar umuman kirishib ketmaydi. Расцветка lari sizlar uchun eng so'nggi trenddagi 3 xil расцветка da chiqarib qo'yganmiz. Endi razmerlarini sizlarga aytaman. Razmerlari batal razmerda, eshitamiz, qizlarjonlar. Batal razmerda aytinglar, menga 189 mingdan batal razmerda bunaqa ko'ylaklarni qayerdan topasizlar? Albatta, Hadicha Brand Optim do'konida dey, qizlarjonlar. Razmerlari 50 dan 66 gacha. Har doimgidek доставка larimiz 12 ta viloyatga ishlayapti. Optimchilar, tez oyog'inglarni qo'linglarga olib kelinglar. Hammanglarni Hadicha Brand Optim do'konimizda kutib qolamiz.